Luiziana shtatida bir mahbusning halok bo'lishi ortidan 2 milliondan ortiq odam saqlanuvchi AQSh qamoqxonalarida COVID-19 virusi tarqalishi haqida xavotirlar ochdi. Mutaxassislarning ogohlantirishicha, pandemiya qamoqxonalarga kirsa, ular joylashgan hududlardagi kasalxonalar minglab mahbuslarni qabul qilishga tayyor emas. 49 yoshli mahbus AQSh qamoqxonalarida koronavirusga berilgan birinchi qurbon bo'ldi. Shundan beri mamlakat hibsxonalarida xavotir kuchaydi. Virus keng tarqalgan shtatlardan biri Luiziana vaziyat og'irlashishining oldini olish uchun zo'ravon jinoyat sodir etmagan mahbuslarni ozodlikka chiqardi. Nyu-York shahrida ham shunday qilinmoqda. Rasmiylarning aytishicha, qamoqxonalarda virus tarqalishini to'xtatish muhim vazifa. Shu kungacha Nyu-Yorkda 200 dan ortiq mahbus va qamoqxona xodimlarida virus aniqlandi. Natijada yuzlab mahkum ozodlikka chiqarildi. Individuals convicted of offenses such as misdemeanors. Bezorilik yoki nozo'ravon ayblar bilan qamalganlar ozod qilinadi. Bu toifadagilar soni 500 dan ortiq dedi shahar meri Bill de Blasio. Chicago'da esa yuzlab mahbuslarni ozod qilish masalasi sudlar tomonidan birma-bir ko'rib chiqilmoqda. Texas gubernatori aholi noroziligi va siyosiy sabablarga ko'ra mahkumlarni ozod qilish qaroridan voz kechdi. Huquq tartibot rasmiylari va fuqarolardan ko'plab xavotirlar bildirildi. Koronavirus tufayli xavfli jinoyatchilar chiqib ketishi mumkin, dedi shtat gubernatori Greg Abbott. AQSh adliya vaziri keksa va xasta mahbuslarni uy qamog'iga o'tkazishni buyurdi. Nodavlat tashkilotlar va faollar boshqa mahbuslarning ham ozod qilinishini talab qilmoqda. O'zaro masofani saqlash va natijada qamoqxonadagilar sonini qisqartirish uchun tahdidi kam jinoyatchilar ozod qilinishi kerak. Hozirgi inqiroz davrida qamoqda saqlash so'nggi chora bo'lishi lozim, dedi BMTning inson huquqlari bo'yicha oliy komissari Mishel Bachelet. AQSh federal qamoqxona ishchilari kasaba uyushmasi rahbarining aytishicha, mahkumlarning harakatlanishi kamida 21 kunga to'xtatilishi kerak. Qamoqxonalar byurosi barcha mahbuslar 14 kun karantinga olinishini e'lon qildi. Hozircha mamlakat bo'ylab virusga chalingan mahbuslar yoki qamoqxona xodimlari soni xavotirli darajada yuqori emas. Behzod Muhammadiy, Washington.